بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugün biraz shomgacha vaqtimiz borligi fursatidan foydalanib bir savol ustida ozgina mulohaza yuritmoqchimiz. Xullas, islom e'tiqodi tariqatlari ahli sunna val jamoadan ajrab chiqqan alohida bir toifa paydo bo'lganmi? Bu toifani Kavsariy oqimi deyiladimi? Kavsariy oqimi haqida eshitmagan ekanmiz. Bular kim? Nima degani? Degan gaplar kelyapti. Bu gap tarqatayotgan odam va u qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lgan tushunchalar aslida o'zining shaxsiy manfaatlarini himoya qilish uchun islom e'tiqod tushunchalarini qurbon qilishga tayyor turgan odamning harakatlari. Kavsariy degan oqim yo'q. Aslida Muhammad Zohid al-Kawthari rahimahulloh haqlarida shoz ba'zi oz sonlik odamlar tarafidan shaxsiy ma'noda ya'ni adovat tarqatiladi. Chunki Muhammad Zohid Kawthari rahimahulloh o'zlarining davrlarida salafiy tushunchalarning bosh ko'tarib kelayotgan, davlat tashkil qilishib, musulmonlarning boshlariga og'ir tashvishlar yog'dirayotgan ideologik ma'noda ahli sunna val jamoaning imomlariga har turli toshlarini otayotgan yoshlar jamoasiga qarshi ilmiy urinishlarni qilganlar. Zohid Muhammad Zohid Kavsariy rahimahullohning ilmiy urinishlari juda katta, ya'ni sensatsiya bo'lgan. Chunki o'sha davrlarda, ya'ni Muhammad Zohir Kavsariyning hayot ya'ni tarixlari 52-yil 1952-yilda Alloh ham vafot topganlar milodiy sana bilan. 1880-90-yillar atrofida dunyoga kelganlar. Shu oralikda Birinchi jahon urushi, ana undan keyin Ikkinchi jahon urushi, undan oldin Birinchi jahon urushidan juda og'ir talofat bilan chiqqan Usmoniy sultonligiga Angliya siyosiy ma'noda o'ta katta bosimlar o'tkazgan. Bu bosimlarni tashqi kuchlar orqali o'tkazishdan tashqari ichki ideologik musulmonlar ichida tafriqalar uyushtirish, musulmonlarning qalblarini o'zaro bir-biriga ixtilof qilib qo'yish, ba'zi musulmonlarga davlat va'dasini berib, boshqa musulmonlarga yordam bermaslik shartnomalarini tuzish davrlariga to'g'ri keladi. Birinchi jahon urushi tugab, Turk sultonligi musulmonlar 15 ga 16 ga yaqin davlatni ya'ni o'z ichida boshqarib olib kelayotgan katta davlatni sindirish uchun mana bu o'yinlar o'ynalgan. O'sha o'yinlarni guvohi, undan tashqari hayotda bu o'yinlar ichida yashayotgan zotlar bo'lgan Muhammad Zohid Kavsariy. Muhammad Zohid Kavsariy davrlarida o'sha sulton Usmoniy sultonlikning aqidasi nima bo'lgan? Maturidiya bo'lgan. Fiqhi Hanafiy bo'lgan. Hanafiy fiqhi bilan Maturidiy aqidasini obro'sizlantirish uchun yangi ekol tashkil qilingan. Yangi ekol, ya'ni yangi bitta jamoa tashkil qilingan. Tarixlarni o'qilsangiz, turklarni ichidan ham, masalan, Jon turklari degan yangi bir ittihod tashkil qilingan. Ittihod va taraqqiyot nomi bilan uni nomlangan. Bu bolalarni, yoshlarni Yevropada o'qitib, Angliyada, Germaniyada o'qitib, musulmonlarni ichiga yangi fikrlar bilan, inqilobiy, isyoniy fikrlar bilan kiritishgan.
Mana shu fikrlarni ostida Usmoniy sultonligini cho'ktirishlik uchun eng katta urinish ideologik aqida, e'tiqod, fiqh mazhablarida bo'lgan. Shuning uchun Abu Hanifadek zotni ijtihod borasida mujtahidi mutlaq deb tan olingan. Ming yillar mobaynida bu zotning mazhablariga o'zini mansub deb bilgan butun boshli islom ummatini mazhab boshinglar adashgan, hadisda zaif bo'lgan Abu Hanifa aslida Abu Jifa deb turli haqoratlarni tarqatishgan. Bu haqoratlarni javobi haqorat bilan bo'lmas edi. Unga ilmiy asos, manba kerak edi. Bu manbaga o'zining joniyu molini tikkan. O'sha kamolizm xavf xataridan jonini qutqarib, molini qutqarib qochib muhojiratda yurgan Muhammad Zohid Kavsariy bir necha kitoblarni yozdilar. Bu zotni kim Kavsariy oqimi deydi? O'sha tarixiga yaxshilab tikilsangiz, Usmoniy xilofatiga xiyonat qilgan, musulmonlarning orqasidan xanjar urgan, salafiylik tushunchasining tarafdorlarigina Muhammad Zohir Kavsariyni yomon ko'rishadi. Yomon ko'rishga haqlari bor, chunki jag'ini ezib qo'yganlar. O'z davrida haqiqiy ma'noda ularga ilmiy muqovama ko'rsatganlar. Xatib Bag'dodiyning Tarixul Bag'dod, ya'ni Bag'dod tarixi to'g'risida asarlari bor, undan tashqari bir qancha asarlari bor. Shu asarlarda Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning manoqiblari haqida so'z yuritadi. Xatib Bag'dodiy. Tarixda bo'lgan ishlar bular. Xatib Bag'dodiy ancha eski. O'shanda Abu Hanifa haqlarida juda go'zal, chiroyli, ajoyib gaplarni keltiradilar, taxminan 5-10 bet atrofida. Keltirib, bir joyga kelganda 3ta nuqta qo'yadilar-da, men tushunarli qilib aytmoqchiman. Shuncha gap bor, ammo deb undan bu yog'ida Abu Hanifa radhiyallohu anhu haqlarida tarix chelaklarida qolib ketgan hamma gapni olib Abu Hanifa radhiyallohu anhu ga qarshi ishlatadilar. Yozadilar. Aslida bu deb. Mana shu asarlarni Yevropa islom ummatining asosiy umurtqa pog'onasi bo'lgan Usmoniy sultonligining mazhabi Hanafiylik u Abu Hanifaga hujum qilish kerak degan ma'noda mazhabsizlik, salafiylik tushunchasini yoyish uchun mana bu gaplarni chiqarishadi. Sharqshunoslar, arab tilini o'rgangan Yevropaning orientalist mutaxassislari kitoblardan, arab kitoblardan o'qib, bu narsalarni tashqariga chiqarib, musulmonlar ichida shubhali gaplarni tarqatishadi. Mana shu shubhali gaplarni oqibatida, Usmoniy xilofati o'zi xato ekanda, aqidasi nima bularni? Maturidiy. Maturidiylar adashganda. Ular 400 yil keyin, 300 yil keyin chiqqan. Bular ahl salaf mazhabiga ya'ni muxolif ekanda, bularga itoat qilish joiz emas deb, ularni murtadlikda, ahli bid'atda, ahli sunnadan emas degan ta'nalar bilan ayblash boshlangan. O'sha ayblashning bugun oqavalari eng oxirida chiqib kelayotgan ya'ni asarlari bugun ham ko'rinib turibdi. Bugun o'sha Kavsariy oqimi deb gap tarqatayotganlar salafiylikdan ya'ni loyqa suv ichib qo'ygan odamlar. Ilmiy bahsi yo'q, arabcha kitobni o'qiy olmaydi. O'sha o'zining atrofida salafiy tushunchalarni qo'llab-quvvatlasa, ulardan 1-2 so'm umidi bor balki, ularni dastagidan orzusi bor, shuning uchun bu ishni qilyapti. Kavsariy degan oqim yo'q. Muhammad Zohid Kavsariy salafiylarni belini sindirgan, o'zini davrida hayotlik paytida xiyonatni ko'zi bilan ko'rgan u odamlar. Usmoniy sultonligini orqasidan pichoq urgan salafiylik tushunchalarini o'z davrida raddiyasini bergan. Xatib Bag'dodiyning ayni shu asariga bu zotning Ta'nib al-Khatib ala ma saqahu fi tarjimati Abi Hanifata min al-Akazib deb kitob yozganlar. Ta'nib al-Khatib nomi bilan mashhur.
O'shajoyda, ya'ni kitobni nomi Xatib Bag'dodiyning Abu Hanifa tarjimai hollarida keltirgan yolg'onlariga, ya'ni bir ochiqlash, ularni aslini surishtirish deb, qayerda Abu Hanifa haqlarida u kishi murjiatul fuqaho bo'lgan degan gapni gapiryapti-yu mana hozirgi kunda. Salafiylik tushunchasidan ham hattoki g'uluvga o'tib xavorij bo'lib olgan Abdulloh Zufarlar. Murjiatul fuqaho, faqihlarni murjia qavmidan bo'lgan degan gapni, shunga o'xshagan hadisda zaif bo'lgan degan gaplarni, uchtadan ortiq hadis rivoyat qilmagan degan bir qancha ta'nalarni o'rtaga olib kelib, ilmiy asosda astarini ochganlar. Asli gap nima bu? Bundan keyin qanaqa hodisa bo'lgan? Mana bu gaplar Abu Hanifa haqlaridagi mana bu gaplarni rad qiladi kabi isbotlaganlar. Abu Hanifaning o'z ya'ni zamonamiz 19. asr, 20. asr boshlarida haqiqiy muhofizligini yopga qilganlar ya'ni. Alloh subhanahu taolo u kishidan rozi bo'lsin. Undan tashqari yana Mahqut taqovvul an kitoblarning nomiga e'tibor bersangiz, bugungi kunda yana qaytadan potirab chiqayotgan salafiylarni o'sha avvalda paydo bo'lgan davrlarida raddiyasi berilgan edi. Bugun masalan biz salafiylarga raddiyalarni bersak, Muhammad Zohid Kavsariy rahimahullohning asarlaridan foydalanamiz. Haqiqiy ma'noda u kishi zabardast raddiyalarni berganlar. Mahqut taqovvul degani dedilarni o'chirish, dedi gaplarni yo'qqa chiqarish. Nima masalada? Tavassul masalasida. Yaqinda paydo bo'ldi-yu tavassul haqida. Tavassulning turlari, qabr ziyoratlari to'g'risidagi gaplarni o'sha salafiylar, o'sha davrdagi islom ummatiga eng katta vayronakorlik fikrlarini olib kirgan yosh bolalar, o'z davrining yosh bolalari. Bu fikrlarni jamiyat orasida tarqatganda Muhammad Zohid Kavsariy rahimahulloh o'z raddiyalarini berganlar. An-nukatu at-tarifa fi at-tahaddusi an urdudi ibn Abi Shayba ala Abi Hanifa. Ibn Abi Shayba rahimahullohni o'z davrlarida muhaddis bu kishi Abu Hanifa radhiyallohu anhuga e'tirozlari bo'lgan. Muhaddislarning ko'pida bunaqa e'tirozlar bo'lgan. Keyinchalik masala ravshan bo'lgandan keyin o'zlariga yetib kelgan xabarga ko'ra ko'plari uzr so'ragan, ya'ni gaplarini qaytib olgan, xabar yetib bormaganligi uchun asarlarda qolib ketganlari ham bor. Ibn Abi Shaybaga Abu Hanifa haqlaridagi bir qancha gaplariga raddiya An-Nukatut Tarifa nomi bilan asarlari bor. Bu ham o'z ma'noda ya'ni kuchli kitoblardan hisoblanadi. Min Abri Tarix fil Kaydi lil Islam degan kitoblari bor. Judayam mustahkam siyosiy tushunchalarni ochganlar. Ya'ni tarix mobaynida islomning ustida o'ynalgan makrlarni ochib berish, ya'ni tarix karvonida islomga o'ynalgan makrlar qanday qilib islomni cho'ktirish, islomning ichidan uni zaiflashtirishga uringan makrlar haqida. Nazratun abira fi mazaimi man yunkiri nuzulu Isa alayhi salam qabla al-akhira. E'tibor beryapsizmi? Ya'ni o'sha salafiylik tushunchasi davridagi odamlar, salafiylik yangi paydo bo'layotgan davrlar, mana shu shubhalar ham ro'yobga chiqqan ekan. Qaysi? Isa alayhi salam oxiratga yaqin nuzuli yo'q, tushmaydi degan gap. O'sha gaplarni raddiyasi uchun ham alohida kitob yozgan ekanlar. Alla mazhabiyya qantaratun la diniyya degan kitoblari ham bor. Mazhabsizlik dinsizlikka ko'prik degan. Asarlarni nomlari, holat, ma'nolari, ya'ni islomga bo'lgan hujumga qarshi mustahkam qattiq fikrlar nomlaridan ham ko'rinib turibdi. Bu nomlar, bu urinishlar, bu ilmiy harakatlar faqat va faqat
Muhammad Zohid Kavsariyga qarshi ilmiy mujodalani emas, pastkashlik haqoratlarinigina amalga oshirishga sabab bo'lgan xolos. Chunki ilmiy bahsga Muhammad Zohid Kavsariy rahimahullohning ro'barolarida o'z davrlarida hech kim chiqolmagan. Hatto aytadilar, bir hikoyalari bor. Bir kishi salafiylik bilan, o'sha o'z davridagi salafiylik bilan, bizga mazhab kerak emas, hadisdan olamiz degan, hadis bizning asosimiz degan da'vo bilan bir odam Muhammad Zohid Kavsariy haqlarida eshitib kelgan ekan. Kelib aytgan ekanki, bugungi davrimizda juda ko'p odamlar hadisdan uzoq qoldi. Hamma mazhab mazhab deydi. Hozir ham gapiryapti-ku shunaqa deb. Hamma mazhab mazhab deydi. Shu mazhab mazhab deydigan odamlar ichida birorta muhaddis ko'rmadim. Illo qaradimki, surishtirdimki, Muhammad Zohid Kavsariy muhaddis ekan. Muhaddis bo'lganlar. U kishining Shayxul Islom, hadis va usul din usulda, kalom ilmlarida, tasavvufda Islom shayxi degan laqablari bor. Sizni muhaddis ekanligingizni eshitganimdan keyin shu mazhabchilar ichida muhaddislar bor ekan degan ma'noda sizni ziyoratingizga keldim degan. Deganda Muhammad Zohid Kavsari aytadilarki, avvalo u odamni fikrlari, dunyo qarashlari men haqimda noto'g'ri ekanligini keskin gapirgim kelmadi. Lekin deydilar, unga to'g'ri, hammamiz hadisdan, oyatdan olishimiz kerak, lekin bu hammaning qo'lidan kelmaydi. Biz yangitdan qoida ishlab chiqishlik uchun umrimiz yetmaydi. Yangi usullar paydo qilishimiz uchun bizni imkoniyatimiz yetmaydi. Biz tayyor bo'lgan mazhab ulamolarining usullariga ergasharoq dinimizni amal qilib yashashligimiz bizga oson. U da'vo, u siz aytayotgan gap oxir oqibat odamlarni dinsizlikka olib boradi. Chunki qobiliyat yo'q, orqasida diniy tushuncha, manba yo'q. U oyatdan o'ziga kerak bo'lgan narsani o'ziga moyil qilib ma'no aytishni boshlaydi. Agar to'rtta mazhabni tan olmaslikni boshlasak, yer yuzida nechta musulmon bo'lsa, shuncha mazhab paydo bo'ladi. Deb bir qancha tushunchalarni berganlar. Buni misollarini bugun ko'ryapmiz. Mazhab haqida, ilm haqida bee'tibor bo'lgan odamlarga qarasangiz, Qur'on va hadislarni faqat o'zining manfaati uchungina tarjima tafsir qilyapti. Kofirlar haqidagi oyatlarni mutlaq kofirlarga emas, musulmonlarga qarshi ishlatyapti. Kofir mushriklar musulmonlar ustidan kulgan degan oyatni musulmonlar vahobiylar ustidan kulgan degan oyat ma'noga tafsir qilyapti. Nimaga? Mazhabi yo'q shularni. Bularga qo'yib bersangiz, keyinchalik borib o'sha Alloh ya'ni Alloh diniyaga boradi deyaptilar. Ulamolarimiz buning tajribasini, hayotini ko'rib gapiryaptilar. Deb bir qancha gaplar bilan uni tushuntirdim deydilar. Keyin u odam keyingi bu Muhammad Zohid Kavsariy rahimahulloh bilan ko'rishgandan keyingi hayotida juda katta mazhab himoyachilariga aylanib, din, shariat yo'lida katta xizmatlarni qilgan. Endi shu kishini yomonlash, kim bilandir urushib qolib, shaxsiy manfaatlarini amalga oshira olmay, o'zining bir tortishuvida bahsda yengilib qolganligini alamini olish uchun Muhammad Zohid Kavsariydek muhaddis bo'lgan zotlarga hadis ilmida, fiqh ilmida mujaddid, o'z davrining mujaddidi bo'lgan zotlarga bunaqa tuhmat qilishlik to'g'ri emas. Xatar bu, birodarlar. Bu xatar musulmonlarning ko'pchiligiga zarar berish ehtimoli bor. Shuning uchun bu masalani bir ko'rib qo'yaylik, aytib qo'yaylik dedik. Muhammad Zohid Kavsariyning laqablari Shayxu ulama'il Islam, al-ustadul kabir, إمام الحفاظ أمير المؤمنين في الحديث حجة الإسلام أوز دورلردagi كنيالار يعني صفاتلار إسلام علماء لرنين شيخ أوز دورده بو أسماني خلافات دورده يشغن آدم بو كشي أستاذ الكبير إن كتت أستاذ صفاتلاندلار إمام الحفاظ حافظ لرنين إمام حافظ بو منو اشتتت أطارچن لقب ماز Ma avval aytganman, hofiz muhaddislarning sifatlaridan.
100 ming, 200 ming, 300 ming hadis turuqini yod bilgan odam rivoyatan va diroyatan rivoyatini ham biladi, unga amal qilish fiqhini ham biladi. Qaysinga amal qilinadi, qaysinga amal qilinmaydi. Buni ajratadigan sifatdagi odamni hofiz deyiladi. Ya'ni 300 ming bo'lish kerak, 200 100 minggacha. O'shalarning imomi deyapti. Amirul mu'minina fil hadis. Hadis borasida o'z davrida mu'minlarning amiri bo'lgan. Hadis Muhammad Zohir Kavsariydan so'ralgan o'z davrlarida. Hujjatul Islam, islomning hujjati bo'lgan. Hujjatul Islom nimaga beriladi? Nimaga Hujjatul Islom deydi ulamolar? Hujjatul Islom bu tarixda Abu Hamid al-G'azoliyga aytilgan. Nima uchun Hujjatul Islom u kishiga aytilgan? Davri kelib Muhammad Zohid Kavsariy rahimahullohga aytilyapti. Chunki hujjat bo'lish uchun burhonga ega bo'lish kerak, daliliga. Daliliga ega bo'lish uchun qarshisida muxolifat uni yengolmasligi kerak. Ya'ni bahslarga aloqador gap bular. O'z davrida ahli bid'atlarga, aqida ma'nosida musulmonlarga juda katta xiyonat qilgan. Musulmonlarning hayotlarini tamomiyla tarix mobaynida o'zgarib ketishiga sabab bo'lgan toifalarga raddiya berishlikda o'ta qattiq mujodala qilgan, dalil bilan, ilm bilan harakat qilgan insonga aytiladi. Abu Hamid al-G'azoliy o'z davrlarida ahli falsafaga, faylasuflarga qarshi raddiyalar bilan tanilganlar, falsafani tamomiyla bahsini yuritib, islom ummatini to'g'ri bir o'zanga tushishligiga xizmat qilganlar, shuning uchun u kishini ham hujjatul islom deyiladi. Muhammad Zohid Kavsariy haqlarida ham shu gap bor. Mashhur bo'lishliklariga sabab nima deganda, mujaddidu ahli sunnatul maturidiyya. Maturidiy aqidasiga asoslangan ahli sunna val jamoaning mujaddidi bo'lganlar. Ya'ni ahli sunnaning e'tiqod tushunchalari doim qurollangan o'zi. Ya'ni ilmiy maydonda kuchli quvvatga ega aslida. Bu quvvat qarshisida muxolif bo'lmasa ko'rinmay turadi. Muxolif paydo bo'lsa, bu quvvat paydo bo'ladi va muxolifni yer tishlatadi. Bir qancha asrlar mobaynida yer tishlab yo'q bo'lib, ahli sunna xotirjam yashab keladi. Yana muxolif bo'lmasa, yana bekinganda yana chiqadi bunaqa ahli bid'at. O'sha oxirgi 20-asr, 19-asr oxiri 20-asr boshlarida bu musibat yana paydo bo'lganda Muhammad Zohid Kavsariy Imom Maturidiy aqidalari bilan ahli sunnani muhofizi, mujaddidi bo'lganlar, Maturidiylik usullari bilan ahli sunnani himoya qilganlar. Yana Usmoniy davlatining Shayxul Islom martabasiga vakil bo'lgan ekanlar. Bu ma'noda ham mashhurliklari shu asosda bo'lgan. Charkis bo'lganlar, Qavqaz, biz bugungi kunda Checheniston tomonlarini aytamiz, Qavqaz o'lkalari, keyin boshqa joyga ko'chganliklari, to'g'risida Astonada o'qiganliklari haqlarida, tarixlarida gaplar bor. Va bu kishi o'sha charkis tilini, fors tilini, turk tilini, arab tilini juda yaxshi ona tilida gapirganlar. Misrda keyingi o'sha kamolizmchilar Usmoniy xilofatni suqutidan keyin davlatni egallab olgan kamolizm toifalari bu kishiga imkon bermagan uchun Misrga ketishga majbur bo'lganlar. Misrda turk tilidan arab tiliga ko'p kitoblarni tarjima qilganlar va ko'p ishlarni qilganlar. Endi bu savol bergan birodarlarimizga alohida tashakkur aytamiz. Shunaqa masalalarda shar'iy bilimi yo'q, shaxsiy manfaati uchun dindan foydalanishga urinadigan odamlarni gapiga aldanmanglar. Ularga o'zi aldanadigan yoki ularni o'shnaqa gap gapirishini xohlab turgan odamlar bor. Ularga e'tibor yo'q. Ularning holati shu o'zi. Bir narsani yana aytib ketay, shu joyda Hazrat Rahimahullohning kitoblarini ochsangiz, shar'an, ya'ni ruxsat so'ramasdan nusxa ko'chirish, iqtibos olish deb bir qancha avtorskiy pravo deymiz, mualliflik huquqiga tegishli narsalarni yozganlar kitoblarda. Mana shu kitoblarda shu gaplarni yozganlarida nima uchun iqtibos olib bo'lmaydi degan e'tiroz bo'lgan Hazrat Shayx Rahimahulloh tiriklik paytlarida.
Bu e'tirozlarga javob berganlar. Lekin voqelikda o'sha hodisa, ya'ni bu gapning tagidagi samara, natija ko'rinmagani uchun odamlar tushunmaydi. Tushunmagan. Nima uchun Hazrat rahimahulloh iqtibos olishni harom dedilar? O'zi buning hodisasi biz tiriklik paytlarida o'zlari aytganlar. Ba'zi institut universitetlarda Hazratning kitoblaridan iqtibos olib, o'zining diplom ishlarida foydalangan talabalarga ularning o'qituvchilari, ya'ni rahbarlari bularni nomini olib tashagin deb Hazratning gaplarini, Hazratning nomini olib tashab qo'yishlikka majbur qilishgan talabalarni. Bu muammoni yechish uchun joiz emas, meni nomim qo'yilsin, men aytilgan joyga deganlar va ikkinchi ma'noda mening nomimni iqtibos bilan, ya'ni muallif nomini ko'rsatib, o'zining shaxsiy manfaatlari uchun ishlatadigan odamlar bor. Ularga joiz emas deganlar va aytganlarki, o'zlarining shogirdlariga. Buni hamma shogirdlar tasdiqlaydi. Sizlarga joiz deganlar. Masalan, Hazratning shogirdlari, ya'ni ilmiy ma'noda, qo'llarida ilmiy asosda fan o'qigan, kitob ko'rgan, oldilarida tizzasini bukib o'tirib dars olgan shogirdlarga bu huquq sizlarda bor deganlar. Lekin bu huquqqa boshqa odamlar so'ramasdan olishga haqqi yo'q. Nima uchun desa, mana bugun ba'zi odamlar Hazratning shogirdiman deydi. Bir chiziq Hazratning oldida kitob o'qimagan. Faqat texnik taraflar bilan manfaat foydalanib yurgan. Endi Hazratning kitobidan iqtibos keltiryapman degan bahona bilan o'zining shaxsiy fikrlarini, shaxsiy manfaatlarini himoya qilish yo'lida foydalanyapti. Hazrat aynan mana shu iqtibosning shu turini harom deganlar. Rozi emasman deganlar. Din shaxsiy manfaatga ishlatilmaydi. Nima uchun bunaqa narsalarni biz ochiq oydin aytyapmiz? Ya'ni dushman bizga hosil bo'lishligini bila turib aytyapmiz. Chunki shaxsiy ish emas bu. Din masalasi. Mana hozir 2 kundan beri menga yaqin 3-4 odam tashvish bilan telefon qilyapti. Tashvish. 20 ga kirgan bolasi ketib qolgan Suriyaga. O'sha shar'iy dalillarni to'g'ri anglamagan yosh bola u, 20 ga kirgan bola nimani tushunadi hozirgi kunimizda? Sahobalardan 12 yoshda undog'idi, 8 yoshda bundog'idi degan gap bilan aldashmasin. Aldashyapti u gap bilan. Sahobalarning ro'barosida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bor edilar. Payg'ambar alayhi salatu va salomni ko'rish, u kishiga iymon keltirish undan keyin birorta odam bu maqomga yeta olmaydi degan u. Payg'ambar alayhissalom davrlaridagi 12 yosh bola bugungi kundagi 80 yoshlik millionta avliyodan ustun turadi. Chunki Rasulullohni ko'rgan u. Uni bugunga qiyos qila olmaysiz. Bugun 20 yoshli bola dindan nimani biladi? Nimani topshira olasiz uni qo'liga? Shular aldanib birodarlar, ya'ni shariatning asl asoslarini bilmagan odamlarga quloq solib, ularning makriga aldanib ketib qolyapti. Borgan joyida u dinga xizmat qilaman, musulmonlarga xizmat qilaman degan hamosat bilan ketyapti. Borganda uni odam savdosi qilib, uni ustidan pul ishlab o'tiribdi ba'zilar. Buni ogohlantirmasak, oqibati nima bo'ladi? Ketaversin hamma. Islom ummatini vayrona kor ummat qilib ko'rsatish davom etaversinmi? Odam o'ldirish bilan islomni butun ommaga yomonotlik qilishlik davom etaversinmi? Yo, bizni yomon ko'rsa ko'raversin. Eng katta xatar birodarlar, eng katta islom ummatini ichida ixtilofni qo'zg'ab, hamma yo'ni dabdalasini chiqargandan keyin ixtilof qilmanglar, ularga raddiya bersangiz, ixtilof qilmanglar deyatgan salafiy tushuncha. Radikal qarashlar dunyoning barcha chekkalarida, burchaklarida ro'yobga chiqayotgan qurolli radikal qarashlarning tagida salafiylik yotadi. Muhammad Zohid Kavsariyni shuni uchun salafiylar yomon ko'radi. Shuni uchun u kishiga faqat quruq tuhmat, haqorat loy otishadi.
Aslida-chi? Aslida ular xiyonatni ayni o'zini ko'rib, ularga raddiya bergan zotlar. Bugun bu gapni tarqatayotgan odamlar ham birodarlar, gapi olinadigan shar'iy nuqtai nazardan gapiga suyansa bo'ladigan odamlar emas. Bu bizni musulmon musulmonga nasihati o'laroq aytayotgan gapimiz. Bu omonatni zimmamizdan soqit qilib qo'yish uchun gapiryapmiz. Biz gapimizga amal qilmayman degan odamlar undan keyin bizdan nimaga ogohlantirmading degan ta'nasini qila olmaydi. Shuning uchun aytayapmiz. Bizga hech kim buni orqasidan bir pul bermaydi yoki biz buni orqasidan qandaydir shaxsiy manfaatimiz yo'q. Aksincha aytayapmiz, bizga dushman ko'payapti. Ko'payaversin. Qo'rqmaymiz bunday dushmanlardan. Nimaga? Ularning dushmanchiligi shariatga, shaxsiy mening manfaatimga emas. Shaxsiy menga keladigan zarar manfaatlar inshaalloh robbil alamin qadarimga iymon keltirganman, meni xavotir qilmaydi. Lekin dinimga bo'layotgan hujum, mazhabimga bo'layotgan bunaqa suyuq oyoqlik, ulamolarimizga bo'layotgan bunday yangi oqimlarni tashkil qilib musulmonlarni o'zaro orasiga ixtilof solishlik rost ma'noda xiyonat, birodarlar. Bu xiyonatdan ogohlantirib qo'yishlikni lozim deb bildim. Alloh subhanahu va taolo Muhammad Zohid Kavsariy rahimahullohni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. U kishining asarlaridan foydalanishlikni tavsiya qilaman. Bizda yo'q, o'zbekcha tarjimalari juda ham nodir, ya'ni men bilmayman. Lekin arabiy kitoblari juda manfaatli. O'sha Alloh subhanahu va taologa nisbatan makon isbot qiladigan odamlarni o'z davrida enasini yig'latgan odam, ya'ni ilmiy ma'noda. Meni aqida darslarimda makon haqidagi, zamon haqidagi gaplarimni kesib olib, ba'zilar o'sha Yusuf Davron degan bolaning gaplariga meni gapimni qo'yib, menga xuddi raddiyadek tarqatishyapti ekan. U joyda mutlaqo mutlaqo noto'g'ri talqin qilishyapti. Salaf ummatning arsh yaralmasdan oldin Alloh qayer deydi degan savolga o'sha xalqi af'olil ibod Imom Buxoriyning asarlaridan ba'zi misollarni keltirib xuddi raddiyadek talqin qilishyapti. Ahli sunnaning makon masalasidagi qoidasi mana shu qoida asl, shuni ustiga quramiz hamma gapimizni. Allohga nisbatan uluv sifatini isbot qilamiz, makon sobit qilmaymiz. Ahli sunnaning qisqa holati shu. Bular Yusuf davronlar nima qilyapti? Uluv sifatini makon isbot qilib isbot qilamiz deyapti. Farqimiz shu. Uluv sifatini Allohga makon isbot qilaroq sobit qilamiz deyapti. Bunaqa ma'no chiqaryapti. Nimaga? Fis samoni biz ham aytamiz. Samo sumu ulu ma'nosi bor. Alloh subhanahu va taolo har qanday maxluqlaridan favq, Qur'oni Karimda ustun turadi deydi. Bu makon jihatidan emas, hali darslarimizda kelamiz. Alloh subhanahu va taologa yaqinlik, Alloh subhanahu va taolodan uzoqlik masalasi masofa ma'nosida emas. Abu Hanifaning gaplari bu. Bular nima deyapti? Yo'q, Alloh qayerda desa osmonda deyishimiz kerak deyapti. Xo'p, osmonda degan gap qo'l bilan ishora qilinadigan osmonmi shu? Desiz ha deyapti. Bunga dalil desiz Imom Muslimda rivoyat qilingan joriyani hadisini misol qilishyapti. Joriyaning hadisi to'g'risida Imom Navaviy ochiq oydin aytganlar. Bu Alloh subhanahu va taologa jihat qilish ma'nosida emas. Nimaga odamlar duo qilganda osmonga qaraydi desa, Imom Navaviy aytganlarki, duo qiluvchilarning qiblasi osmon. Xuddi namoz o'quvchilarning qiblasi Ka'ba bo'lganga o'xshagan deganlar. Ka'baga yuzlanib namoz o'qsak, Alloh Ka'bada demaymizki? Bu meni gapim emas. Buni tushunmagan, kallasi yarim yo'lda ishlamay qolib, bu yog'iga orqasidan itarib olib kelyotgan odamlar har qanday montajini qilib yotibdi. Ular o'zlari javobgarligini bo'yniga olaveradi. Lekin birodarlar,
osmonga qarashlik Alloh osmon tarafda degan e'tiqod bilan bo'lmaydi. Jihat yo'q, Alloh subhanahu va taologa jihat yo'q. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislari bor. Alloh subhanahu va taolo avvaldir. Undan oldin hech narsa yo'q. Alloh subhanahu va taolo oxirdir, undan keyin hech kim yo'q. Alloh taolo ustundir, undan ostida hech kim yo'q degan ma'noda hadislari bor. Mana shu hadisning ma'nosi mutlaqo jihat Allohga berilmasligiga dalil shu. Allohga jihat berilmaydi. Allohni osmonda degan gapni bular inkor qilyapti. Maturidiylar Alloh hamma yerda deydi degan tuhmatni tarqatishadi. Yo'q, Maturidiylar Alloh hamma yerda demaydi zoti bilan. Alloh taolo ilmi bilan, qudrati bilan, hikmati bilan, tasarrufi bilan, saltanati bilan hamma yerda deyiladi. Ahli sunna buni bir qancha asrlardan beri ijmo bilan aytib keladi. Allohning o'zini zoti qayerda degan savol noto'g'ri. Yusuf Davron nima deyapti? Qayerda degan gap o'sha Sheroziyni matnini keltirib, qayerda degan gap muammo. Degan gapni mana Maturidiylarni ahvolini ko'ryapsizlarmi? Qayerda degan gapni Rasululloh berganlar-ku deb Muslimning rivoyatini keltiryapti. Yusuf Davron. Salafiylikni tarqatishni bas qiling. Agar juda ichingizga sig'may ketayotgan bo'lsangiz, o'zingizdan boshqa hammani kofir sanab, Maturidiylarni adashgan sanayotgan bo'lsangiz, chiqing maydonga. Shu masalani gaplashaylik. Odamlarni boshini aylantirishlikni bas qiling. Sizni salafiylik uchun zakazga ishlayotgan odam ekanligingiz ko'rinib turibdi. Allohdan qo'rqing. Dinni bunaqangi suyultirmang. Imom Buxoriy bilan Imom Maturidiyning o'rtasiga tushmang. Ikkita she'rni o'rtasiga shoqol sig'maydi. Nima uchun bunaqa qattiq gapiryapman? Chunki dinni bular buzyapti. Musulmonlarning fikrini, aqidasini buzyapti bular. Bularni vaqtida o'ziga yarasha muomalani qilinmasa, odamlar qo'liga qurol olib ketyapti keyin. Mana shu salafiylikni oqibatda ketyapti. Bu ideologiya buzilgandan keyin ketyapti orqasidan. Ayna degan kalima Allohga berilmaydi rostdan ham. Bu o'sha Zohid Kavsariy, Muhammad Zohid Kavsariy rahimahullohni Alla madhabiyya qantaratun alla diniyya degan gaplariga misol shu. Dinsizlik, din inkorchilari bor-ku. Bugun sunnat inkorchilari, keyin din inkorchilari. Mazhab inkorchilarining oqibatida sunnat inkorchiligi kelib chiqadi. Sunnat inkorchilarining oqibatida Qur'on inkorchiligi, Qur'on inkorchiligining oqibatida dinsizlik kelib chiqadi. Shu ko'prikni aytganlar. Buni doim suhbatlarimizda aytib kelyapmiz. Shular ham xuddi shu gapni gapirishgan. Masalan, dinsizlar aytadiki, Alloh hammani yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan deydi. Alloh subhanahu va taologa nisbatan Allohni kim yaratgan degan kalima loyiq emas. Alloh yaratilganlik kalimasiga loyiq zot emas, yaratilmaydi. Ayna degan, Alloh qayerda degan gapga Alloh taolo loyiq emas. Qayerda makonga ishlatiladi. Nimasi buni notanish? Imom Muslimdagi u soqov bo'lgan, gapira olmaydigan odamga nisbatan aytyapti. Imom Muslim buning sharhida Alloh osmonda o'tiribdi, arshining ustida o'tiribdi degan ma'no yo'q, jihat ma'nosi yo'q buni. Sen qaysi Allohga ibodat qilasan? Bu yerdagilargami? Yoki osmondagi zotgami? Degan ma'noda so'rayapti. Bu gapni shu ma'noda so'rayapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Chunki boshqa yo'li yo'q uni. Tili yo'q, soqov joriyani. La ilaha illalloh degin desa bo'lmaydi unga. Deya olmaydi. O'sha davrdagi butlarni inkor qilishlik, bu butlarga emas, bu butlarni ya'ni
yerdagisiga emas, ya'ni yerdagiga ibodat qilmayman, Allohga ibodat qilaman deb Allohni osmonni ko'rsatyapti. Va osmonni ko'rsatish Imom Navoviy aytgan bo'yicha duo qiluvchilarning qiblasi bu. Qibla ma'nosi ko'rsatyapti. Jihat Allohga nisbatan emas bu. Yana ta'rifida boshqa ta'rif nima aytganki, osmonlar va yerlarni yaratgan zotga iymon keltirdim degan ma'nosi bor. Bu gapdan keyin, mana shu gapdan keyin bular xuddi Maturidiylarni hammasini aqidasini botiliga chiqarib, Imom Buxoriy mana ko'rdinglarmi Ahli Sunna. Hozir Yusuf Davron ochiqcha aytayapti, Ahli Sunna bundoq degan, Maturidiylar bundoq degan. Bu Yusuf Davron o'sha Muhammad Zohid Kavsariy rahimahulloh davrlarida Usmoniy xilofatiga xiyonat qilgan odamlarning bugungi nabirasi. Nabira abira yoki chevara ya'ni 4-chi, 3-chi, 4-chi avlodi shular. Ular shunaqa deyishgan edi. Usmoniyni himoya qilish kerak edi o'zi. Yo'q, Angliya bilan kelishib himoya qilmaymiz. Himoya qilmasligim uchun ideologiya kerak. Ideologiya Maturidi ahli sunna emas deyishgan edi. O'sha aytganlarga ayting, xo'p, osmonda deganda nimani isbot qilasan desa, osmonda ekanligini isbot qilaman desa kofir bo'ladi. Uluv sifatini isbot qilaman desa ahli sunnaning gapi, uni biz isbot qilamiz. Fissamo istavo alal arsh, bular hammasi uluv sifatini isbot qilish. Alloh taolo buni o'zi isbot qildi. Isbot qilamiz buni. Lekin osmonda jihat ma'nosida desa dindan chiqadi birodarlar. To'g'ri emas. Xo'p, mana shularni bildirib qo'yishimiz kerak. Muhammad Zohid Kavsariy rahimahullohni Alloh o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. O'z davrlarida qilgan xizmatlariga o'zi chiroyli mukofotlarni bergan bo'lsin. Savol javob qilamizmi? Necha bo'ldi bizda? 5000-chi bor ekan. Balki savol javob qilarmiz. Nima savolinglar bor? Akajon Yusupov degan birodarimiz, hozirgi vahobiylar Al-Fiqhul Akbar kitobini tan olmayapti. Shu haqida nima deysiz debdilar. Al-Fiqhul Akbarga tana toshini otishdan maqsadam o'sha u joyda o'sha makon, masofa, jihat bermaslik to'g'risida bir qancha gaplar bor. Inshaalloh uni suhbatni boshlarida ham aytgan edik. Dars davomida ham inshaalloh gaplashamiz. Bugun ko'zga ko'ringan e'tiborli zamonamizning muhaddis ulamolarining deyarli barchalari bil ittifoq salafiy tushunchalari vayronkor tushunchalar ekanligini aytishyapti bugun. Katta-katta ulamolar buni to'xtatmasdan tushuntirishyapti. Buni xalqqa yetkazish kerak. Chunki bular bor joyda faqat islom ummati zarar ko'radi. Alloh taolo bu Sharqiy Turkistondagi Uyg'ur musulmon birodarlarimizni o'zi zolim, tog'ut, kofirlarni qo'ldan qutqarsin. Biz doim bu masalada qalbimizni bir tomoni og'rib turadi. Lekin birodarlar, bugungi kundagi zulmning bu qadar kuchayib ketishligiga salafiylarning o'ttaga tasarrufotlari deb bugun Uyg'urlar aytyapti. Fiqhus-sunna degan kitobni olib borib bitta kichkina qishloq shaharga tarqatishgan. O'sha joyda masjidlarda o'sha zolim tog'utlarga bo'ladigan muomalani keskinlashtirishgan. Xitoyning raislari kelgan paytida o'tta janjal to'polonni qilishgan. Oqibatda bunaqangi vayronakorlik boshlanib ketdi. Bular yana mazlumlik, ya'ni o'zidan o'zi mazlumlik statusini yoqib olib, hamma musulmonlarni o'ziga rahmi keltirishlikka harakat qiladi. Bitta bola bor. Qiladigan ishini qilib qo'yib, Facebookda odamlarga yozyapti. Rozi bo'lib qo'yinglar, bular meni yo'qotib yuborishligi mumkin, yo'q qilib yuborishligi mumkin, qamatib yuborishi mumkin deb yozyapti. O'ta pastkash usul mana shu usul. Bu usul o'sha o'zini muxolifiga insof bilan muomala qilishni bilmagani uchun boshqa odamlarga o'zini mazlum qilib ko'rsatish usuli bu. Asli g'irt zolimni o'zi. Hamma yo'ni rasvo qilgan o'zi. Endi unga sen nimaga rasvo qilyapsan desangiz, ani meni qamatib yuboryapti, hozir meni o'ldirib yuboryapti. Meni undoq qilyapti, bundoq qilyapti deydi.
ko'zingizni oching birodarlar, baribir baribir mana shu masalalarda ahli sunna g'olib bo'lib chiqadi, ahli sunnaning gapi haqiqat bo'lib chiqadi. Salafiylik tushunchalari oqibati yaxshi emas. Suriyadagi voqea ham xuddi shu. Suriyada miting qilishib, ya'ni hukumat, parlament tarqatamiz deb chiqqan odamlarga salafiylik tushunchalari bilan qurol berishdi. Sizlar jihod qilishinglar deb. Ulamolar, "O, to'xta, sen butun islom ummati nomidan bunaqa qilmagin" deyilsa, "Yo'q, sen tog'ut, kofir, murtad, saroy mullasi qilishdi" va oyoq ko'tarib chiqishdi-da hamma yo'q. Mana hozir ko'rib turibsiz nima bo'lganligini. Kofir bu bahonani qidirib turgan edi o'zi. Kimga bu ishni qildirishi bilmay turuvdi. Bular qilib berdi. Bularni hammasini endi tashavorib, endi islom ummatiga qarshi hujum qilib yotibdi. Endi bular aytayaptiki, endi bizga yordam berishinglar kerak. Biz islom ummatiga mazlum holatda tursa yordam berishlikni haq deb bilamiz. Lekin siz jinoyat qilsangiz, ahdnomasi bor, shartnomasi bor, illa ala qawmin baynakum va baynahum mithaq oyati. Oralaringlarda shartnoma bor odamlarga qarshi yordam harom bu. Qur'on aytib turibdi bu gapni. Desangiz siz aytadiki, ana ko'rdingmi bu Asad taraf ekan, Rus taraf ekan deydi. Yolg'on bu. Bu quyruqli yolg'on, dumli yolg'on bu. Ular tarafi bo'lib turgan o'sha joyda qurol ko'tarib turganlar o'zi. Ularning siyosiy maqsadlarini amalga oshirish uchun maydonda qurol ko'tarib turgan zombilar kerak. Mankurtlar kerak. Men zombini lug'at ma'nosini ishlatyapman, shaxs ma'nosini emas. Vahdatul vujud nima deyaptilar? Muhammad Yusuf Xolimirza. Vahdatul vujudni qisqacha ta'rifini aytsam, hamma narsa Allohdan desa vahdatul vujud bo'ladi. Hamma narsani Alloh yaratgan desak, bu aqida bu. Hamma narsa Allohdan tarqagan desa, unda vaqtatul vujud bo'ladi. Yana deyam qo'podrog'i, hamma narsa Alloh desa, vaqtatul vujud bo'ladi. Bu gap kufr bu. Ya'ni yaratilgan har bir narsada Allohni ko'raman degan tushuncha, Alloh buni yaratgan deb tushuncha bo'lsa to'g'ri. Lekin har bir narsa Allohning bir parchasi, kelajakda bular hammasi yana birlashadi desa vaqtatul vujud bo'ladi, bu joiz emas. Bu gapni birinchi chiqargan inson Ibn Arabiy deyishadi. Bu kishini o'sha Futuhotul Makkiya degan kitoblari bor. Keyin bunga qarshi ya'ni Imom Rabboniy bir qancha raddiyalarni berganlar. Futuhotul Makkiya joiz emas. Menga Madinani shariatini gapir deb qattiq tanqid qilganlar. Keyin o'sha Mansur Halloj o'sha "Men Allohman" degani o'sha vaqtatul vujudni ta'rifini aytayapti u. "Men ham Allohdan chiqib kelganman, bir kun borib Allohga qo'shilib ketaman" degani u. Kufr bu, joiz emas. Lekin ulamolar buni ya'ni vahdatu shuhud maqomi uchun oboradigan yo'ldagi bir bosqich deyishadi. Ko'p odamning fikridan bu o'tadi. O'sha o'tgan paytda oshkor qilib olsa, tilidan chiqib ketsa kufr, unga shar'iy jazo qo'llaniladi. Qalbida qolib ketsa, biroz sabr qilsa, vahdatu shuhudga o'tadi. Shuhud o'sha har bir narsani Alloh yaratganligini ko'ra bilish. U shuhud maqomi. Bu vahdatul vujud kufr maqomi. Bu insonning qalbida o'tishligi mumkin, lekin bunda to'xtab qolmaslik kerak. Keyingi bosqichga vaqtatul shuhudni mushohadasini qilish kerak. O'sha Mansur Halloshlar vaqtatul shuhudga yetmasdan vaqtatul vujudni o'zida e'lon qilib yuborgan. Gapirib yuborgan. "O, bo'ldi qil, to'xta" deyishdi, to'xtashmagan. Shu bilan uni keyin shar'iy jazo bilan o'ldirilgan. Abu Abdu Muslimov zamzam suviga istinjo qilsa bo'ladimi debdilar. Astag'firlar. Nima qilib, nimaga istinjo qilasiz? Boshqa joy yo'qmi? Ajoyib savollarni berasizlar. Anvar Olimov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh rozi bo'lsin. Mahmud Abdulmo'min bilan bo'lgan muloqotni ko'rib, Mahmud Abdulmo'minning ilmi darajasi haqiqatdan ham yo'q ekanligi amin bo'ldim." debdilar. Faqat bitta e'tirof ekan, savol yo'q. Albatta ularning ilmi yo'qligi ma'lum edi.
lekin hayron qolaman, o'sha YouTube'larda men boshidan oxirigacha ko'rmayman, chiqib qoladi. 4 soat jonli efir qilgan. Nimani gapirar ekan shu o'tirib olib? Shariatni bilmasligini aniq bilamiz biz. Juda ko'pchilik bilib bo'ldi uni. 4 soat nimani aylantirib o'tiradi u? Odamlarni nima vaqtini oladi? Shariatdan umuman ma'lumoti yo'q. Olib qochar. Shunga quloq solib o'tirgan odam umri ham, hayoti ham, zehni ham bulg'anadi, isrof bo'ladi. U ma'lum u. Uni imtihonga burga haqida tayyorgarlik qilgan xolos u. Uning burgasi xizbiylik. Takfirchilar bor edi, u Al-Kosoniy degan bola. Takfiriy, hamma gapga kufrni qo'shish kerak. Bir kishi savol beryapti unga. Ertalab tursam g'usl vojib bo'lib qolgan ekan. Bomdodni o'qish uchun tayammum qilaymi yoki g'usl qilib olaymi, keyin o'qiymi desa, Kosoniyning javobini qarang, ya'ni u odam yo'qolib qoldi. Ba'zilar uni o'ldi deyishdi. Javobni qarang. Fiqhiy savol bu. G'usl qilib bomdodni o'qib oling desa bo'ldi. Aytayaptiki, g'usl qiling, kofir bo'lmaysiz, deyapti. Mahmud shuni, ya'ni boshqacharo formati. Har qanday savolga xizbiyni qo'shadi. Nomini aytmasa ham, sekin yani shuni tag zamirdan aytib ketadi. Sigaret haqida savol bo'lsa, bu mayda masalalar, biz jiddiyroq masalalar bilan gaplashishimiz kerak. Jiddiy nima? Xalifa o'rnatishimiz kerak. Xalifa kim bo'ladi desangiz, manam deyishdan toymasa kerak. Shuning uchun birodarlar, u 4 soat unga umrini isrof qilgan odam nima deb javob berishini o'ylasin. Isrof, ilm olmaysiz, hech narsa olmaysiz undan. Muammolarni gapirib, shu muammolar haqida o'zicha keskin gapirib qo'yadi. Nimaga? Ukrainaning quchog'ida o'tiribdi. Hech kim endi unga hech narsa deya olmaydi tasavvurida. Alloh subhanahu va taoloning qadariga u qadar iymoni kuchli emas bularni. Ukrainaning himoyasida turib olib, musulmonlarni kalaka qilib yotibdi. Musulmonlarning muammosini musulmonlarning ichiga kelib gapir. Agar haqiqatda erkak bo'lsang. Ilm masalasi o'sha siz aytayotgandek, o'sha suhbatda aytgan edik. Boshida o'sha trolling qilishib, xuddi suhbatni bizni gapimizni obro'sizlantirishga urinishdi. Oxir oqibat bir hafta o'tmasdan 50%, keyin 80%, hozir 100% o'sha paytdagi odamlar trollardan tashqari Mahmudning kimligini bilib oldi. Lekin atrofida o'shunaqangi saviyasi uncha rivojlanmagan, miyasi hali qotmagan, miya hali yumshoq bo'lib turgan odamlar o'tiribdi. Alloh taolo ularga ham insof izon bersin, ko'zlarini ochishligini nasib qilsin. Birodarlar, bizda shom bo'lib qoldi. Shu bilan bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh nasib qilsa, balki tavhid haqidagi fanimizga ham to'xtalarmiz, agar zarur bir ish chiqib qolmasa. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. يا رب العباد وانتشت روحي